Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana men Abjalni, ko'plar Abjal aka mana bosh to'lovi kam sentrlardan bo'lsin degan edi. Mana 4 million so'm mana bosh to'lovi, mana bizda mana bor narsa, mana 2022 ishlab chiqarilgan, mashinamizda qilingan narsalar, 4 ta yumshoq ballonlar qo'yilgan. 22 mana texpasportda ham mexanik korobka, чехол, полик, monitor, hamma narsa qo'yilgan, gazlarigacha bor mashinamiz tiniq holatda. Hech qanaqa xarajat yo'q, bemalol olib minishga ham, taksiga ham bemalol chiqib ketaverasiz. Tayyor mashina. Oldilariga mana gerb, лобовой largacha qo'yib qo'yilgan mana mashinamiz. Bu mashinamiz bosh to'lovi kamlarga, arendaga minib yurgan akalarimiz uchun mana chiqaryapmiz. 4 million so'm pul olib kelasizlar, bitta nomerga 4 million so'm. Полный nomlaringizga o'tkazib, hamma xarajatingizga chiqarib beramiz. Hurmatli obunachilar, hech qayerda bunaqa narxlar topolmaysizlar. Manzilimiz shu Surxondaryo viloyati Angor tumani, Jarqo'rg'on Perkusga. Xohlagan viloyatga chiqarib beramiz. Hurmatli obunachilar, mana 2022 ishlab chiqarilgan Zentramiz 4 million so'm bosh to'lov evaziga. Pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqarasiz, hurmatli obunachilar.